Assalomu alaykum, Universal Texnikalar kanalining hurmatli tomoshabinlari. Mana ko'rib turganlaringizdek, Chorvador akalarga yem mahsulotlarini Ramazon oyiga aksiya skidka narxida qo'yib yuborildi. Kepaylarimiz optim narxlarda, hozir konteynerlarda 500 kilodan tepasi O'zbekiston bo'yicha dastlabki 500 kilo Farg'ona viloyati ichida gazlash ishlab qo'yganligiga dastlabki tekin qo'yib yuborildi. Mana qopi necha pul olib qoldi? 82 ming. Qopi bir qopi 82 ming so'mdan 25 kilo tortib olaverasizda. Taroziga to'g'ri aytadi. Sho'lxamiz necha pul olib qoldi? Sho'lxa quruq. 3850 so'm quruq sho'lxa. Kelib ko'raverasizlar. Qaytiki? Mini-zavodniki. O'zbekistonda mollari yeb buni semirib sutdorligi, yana ham go'shtdorligi prosenti ko'payib ketadi. Xo'p. Bular bir xil 82 mingdan. Xo'p, unlar ham bor ekan. Ikkinchi sort unlari? Birinchi sortimiz. Birinchi sort necha pul? Farg'onadan 185 mingga magazinchiga beradigan narximizda farqi ham. Optim narxda 185 mingdan bir dona qopi, bir qopi 50 kilo olyapti bu. 50 kilo. 50 kiloli xalqqa o'sha optimchilarga berayotgan akalarimiz narxida mana bobo akamiz narx sindirib yubordi. Ramazonga aksiya qilib yubordi. 2 kiloli tuxumimiz 37 ming so'm aka, fabrika narxi. 2 kiloli 37 ming so'mdan tuxumlarda aksiya qilib. 35 ming so'mdan bor, 1 kilo 850. O, granular ham bor ekan-a? Granularimiz bor. Granularimizdan narx tushdi Rossiya. 215 ming so'm. Sizlar teko'ring. 215 mingdan ko'rib turibsizlar, sifatlari juda ham a'lo. Umuman tolqon-polqoni yo'q, hammasi yirik, uqalanmagan, juda ham chiroyli narxda. Kunjaralarimiz qanaqa bo'lib qopti? Narx sindiraylik kunjaraning narxini endi. Farg'ona 5850 so'm. Farg'ona optimga 5850 so'mdan. 1 kilo olgangan, 1 tonna olgangan. Samarqand to'yloq chempion zavodimiz bor. O'zini zavodskiy qoplarida. 6100 so'mdan mana narxlarda Ramazonga aksiya qilib, skidka qilib qo'yib yubordik. Yangi xudo xolasa necha kunda kirib keladi? Ertaga kirib keladi, bugun qo'ydik. 6000 so'mdan tushadi narxi. 6000 so'mdan yana xudo xolasa ekranda raqamlarga aloqaga chiqinglar. Videoni ko'rishdan avval like tugmachasini bitta bosib, shu videoni Chorvoq akalarga maksimal darajada jo'natib qo'yamiz. Xudo xolasa sizlarga kunjara sho'lxa nima hamma narsani narxlarini yoritib, chiroyli qilib qo'ldan kelgancha siluslarni hammasini ko'rsatib beramiz. Silus yamamiz yangi sochildimi? Yangisi 100 tonnaligimiz ochildi. 18 ming so'mdan dastlabkasi ichida. Dastlabkasi ichida. 50 qopga. 18 ming so'mdan 20 kiloli. 18 ming so'mdan 20 kiloli. Aha. 18 kiloga qoplamayapmiz. Qoplamayapsizmi? To'ki 20 kiloli donli silus. Silusni ham bir qator ko'rsatib o'taylik. Qo'ychivollarga 50 kiloli. Oh, tuzni qarang. 50 kiloli. Osh tuzi-yu. Ramazon tuzlarimiz keldi mana. 17 ming so'm aksiya hammasi. Mana hammasi 17 ming so'mdan pachkaga. 17 ming so'mdan. Ro'za oyiga olib qo'yilsa, shu bilan bitta pachkaga olib qo'yilsa, ro'zg'orga teggan yildan keyingacha xudo xolasa juda ham chiroyli bo'lib yetib beradi. Mana ko'rib turibsizlar, kepaylarimiz zavoddan, kunjara ham, sho'lxa ham hammasi zavoddan priyami o'zlarining avtomashinasida kelib, akamiz yemxonasiga to'liq tushadi. Mana yemlarni hozir yuklab Chorvoq akalar olib ketyapti. Siluslarni bir qator sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Siluslar donli. Mana donlari ko'rinib turibdi, ko'rayotganlaringda juda ham don mahsulotlari ko'p. Bizning manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani katta yo'lni bo'yida, bag'i Zarkan jome masjididan tushib kelganda, bag'i Andijon Bo'z o'rmon xo'jaligidan kirib kelganda. Videomizda qanaqa xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videoga like tugmachasini bosib, shu videoni maksimal darajada shunaqa Chorvoq akalarga jo'natib qo'yamiz. Ekranga raqam qo'yib qo'yamiz. Qanaqa savollaring bo'lsa, beraverasizlar. Juda ham chiroyli qilib, yetkazib, sifatli qilib xonadonlargacha jo'natib beriladi. Keyingi video nima haqida bo'lishi kerak? Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozinglar. Sizlar fikrlaringiz bizga juda ham muhim. Xudo xolasa, keyingi videomizga sizlarning aytganlaringizni, narx-navolarni obzor qilib beramiz.